Sal qoldi, duplet bo'libdi. Uf. Ibi o'ylay. Kelin jilli bo'lganmi yo'qmi? O'g'lim! O'g'lim! Kelin jilli bo'lganmi yo'q? Nimaga? Molxonada anamdan qilib yamoq olib, ina kallasiga uritdim degan qilib. Ha, manga qarang, keliningiz oldidagi bilyardchi bo'lgan. Shunga arada shunday nimasi bor o'zini. Ha, Ishlayveradi. Ha. Endi qaynota, menga qarang. Siz erimni dadasisiz. Ya'ni siz menga свой bo'ldingiz. Man o'zimni ona uyimdan чужой bo'lib bo'laman. Man ishlarim bor, ishlarim yetay, xo'p? Ha, kelin. Ey dadasi. Buni qo'yish kerak bo'ldi, shuni. A, uyga kiring, bir partiya bilyard qoqaylik. Siz kesering, mani bilyardim bor-da, chempionat. Hozir kelaman. Va xotin. Qayerga ketdi ekan ha bular? Dada, Ha, o'g'lim. qayerdasizlar? Ha, kelin bilan bilyardga kelgandik. Uyga kelinglar, odam qorni och qoldi, ovqat pishirsin u. Ha, hozir boramiz, bir-bir bo'lib qoldi. Rishakni o'ynagani boramiz hozir. Buning qayerda qo'lni sovutmang. Ha, bu yerda kelin, mana ana shu чужой shu. U bilan чужой. Ketdimi? Ana! Yonimda.